Alo. Assalomu alaykum. Yo'lbarsjon aka. Yuqorida juda katta amaldordirsiz. Eshak degan ashulachini ijodidan xabardordirsiz. Rasmini ko'rdim, antiqa nusxa. Shalpanquloq, kallasi taxir. Ey, ovozingizni o'chiring, Jim. Devordayam quloq bor axir. Yo zaring bo'lsin, yoki zo'ring. Qismat toshi xo'p bebosh ekan. O'sha eshakni qaynotasi Sherakamga sinfdosh ekan. Tunov kuni meni chaqirib, shu bolani o'stir dedilar. Ovozini reklama qilib, bir konsert uyushtir dedilar. Xullas kalom, hammani yig'ib tomoshaga olib borasiz. Bormaganlar ro'yxatini tuzib, keyin menga hisob berasiz. Xo'p, dedi-yu, ayiq shu zahot hayvonlarni yig'di.